Salom hammaga, sizlar bilan Kamoran PUBG. Bugungi videomizda Blur Pengiz qilib ko'ramiz. Video boshlanmasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Unda biz videoni boshladik. Birinchi bo'lib Bitcoin yangi keyslardan boshlamoqchiman. Maydalashib o'tirmaymiz va birdaniga 10 talik gaz. Xo'p. Давайте ochib ko'ramiz. Nimalar tushar ekan? Aytgancha, Telegram kanaliga o'tish esdan chiqmasin. Telegram kanalda har kuni promokodlar tashlab boryapman. Bemalol yaxshi 4500 вообще плюс. Yaxshi, 4000 ga ochgandik. Xo'p, yana ochib ko'ramiz. Endi keyingisini minus bersa kerak, mayli, ochib ko'raveramiz. Xo'p, omadimizni sinab ko'ramiz. Hozircha 5000 blokcoindan boshladik. Oxiriga qarab qancha blokcoinni nima qilishimizni ko'ramiz. Xo'p, nimalar tushar ekan? Birinchi o'rinda bitta yaxshi ko'rdim, faqatgina bo'ldi. Boshqa yaxshi yo'q. Xo'p, endi yana bir marta ochsak, tez sizlarga balans to'lashni o'rgatmoqman. Tepadagi plyus tugmasini bosamiz va любой karta, Visa kartalarni to'liq qilsanglar bo'ladi. Masalan, sizlar 150 ming to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 954 blokcoin beryapti, lekin meni kommuni promokodimda ishlasanglar, sizlarga ustiga, ya'ni puliga 20% qo'shib beryapti. Ya'ni 1100 bo'lib tushadi. Bu juda ham zo'r, bemalol ishlatishlar mumkin. 20% balansga albatta kommuni promokodini ishlatinglar. Mana, bekor qilsa bermayapti, lekin kommuni promokodini ishlatish esdan chiqmasin. Sizlarga 20% bonus qo'shib beradi. Xo'p. Endi open case'da davom ettiramiz. Bonuslar hammasini olganman va case'lardan ketma-ket ochishni boshlaymiz. Men bir 15 ming balans bo'lganda to'xtataman deganman o'zimga. Xo'p, ko'p riskka berilmaymiz albatta. Birinchi bo'lib shu yerda buqa bor, ana shuni ochamiz. Давайте, ana shu bizga plyus berishi kerak. 5 talik gaz. Давайте. Xo'p, bizlarga normal narsa berish kerak. Xo'p, nima berar ekan? Xo'sh, birinchisi yaxshi emas hech qaysi, oxirgisi yaxshi bo'ldi, lekin minus. 1000 minus yeb qo'ydik. Mayli, yana ochib ko'ramiz. Xo'p, endi berishi mumkin. Xo'p, nimalar berar ekan, nimalar berar ekan? Yo'q. Yo'q, yaxshi oxirinda. Вообще чёткий. Oxirindagi вообще чёткий berib yubordi. Xo'p. Yana ochib ko'ramiz. Чёткий berayotgan vaqtda olib qolish kerak. Xo'sh, bitta yaxshi 4000 lik mashina. O! Vau. Yaxshi, чёткий 5000. Yana ochib ko'ramiz. Уже balansimiz salkam 8000 bo'ldi. Yana bitta ochib ko'rish kerak. Xo'p. Yaxshi, bitta yaxshi, ikkita yaxshi. Bo'ldi, normal bu ham. Unaqa minus emas, lekin normal. Xo'sh, yana bitta ochib ko'ramiz. Hop, bam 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 bosib tashlaymiz. Tezroq videoni olishimiz kerak. Yaxshi, ikkita yaxshi 4300. Wow. Wow, yaxshi 2900 ga ochgandik. Yaxshi plyus berdi. Yana bitta ochib ko'ramiz. Xo'sh, nimalar berarkin, nimalar berarkin degan savol bo'lyapti menda. 1800, 3000 degan, 1800 debman, 1800 qilsa berdi. Yaxshi, ozgina plyus. Endi 10 talik ochib ko'ramiz. Xo'p, nimalar berarkin? Xo'sh. Telegram kanaliga o'tish esdan chiqmasin aytgancha, har kuni promokodlar tashlab boraman. U yaxshi, bitta yaxshi. Qolganlari minus berib bor. Bitta to'g'ri, ozgina minus. Mayli, yana bitta 5 talik o'zimiz 5 talikni ochamiz. 20% balans to'ldirishda albatta kommuni promokodni ishlatish esdan chiqmasin. Sizlarga 20% bonus qo'shib beradi. От души ishlatish, bila, tilim kelishmay qoldi. Bu sal yomonroq bo'ldi. Mayli, ishlatishingiz mumkin. Xo'p, mana buni ochib ko'ramiz. Endi minglikdan BMWdan 5 talik gaz. No risk, no Ferrari. Xo'p, ehtiyotroq bo'lib o'ynaymiz. Давайте, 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 давайте. Xo'p, yaxshiroq narsa berar endi. Yo'q. Uchtalik nima 4000 beryapti, 5000 ochsak nima bu endi? Yana ochib ko'ramiz. Xo'p, katta riskda. Xo'sh, yuqori xavfda ochib ko'ramiz. Risk qilib ko'ramiz. Sizlar ham kattaroq pulga risk qilib ko'ringlar, maslahatim. Unaqa kichkina 50 ming, 60 mingga kuyib ketishi mumkin. Kattaroq bo'lsa, kommuni promokodini kiritsanglar, albatta yaxshi beradi. Xo'sh, endi bitta-bittalik пропуск bilan bosamiz yaxshi berguncha. Yomon. Xo'p, yana bitta вообще yomon. Yana bitta ochib ko'ramiz. Balansimiz уже o'ldi, deyarli o'ldi. Bo'ldi. Balansimiz 1900. O'zimizdan taktika, men sapyor quroliman. Bilasizlar, 1000 hamma balans tikaman, 1900 deb boshlab. Hop, давайте 1 2, hop, 3, 2600, yaxshi, 4, yana bitta. 5, sapyor qurol menman baribir. Hop, 6, O'zbekistonda meni yaxshi o'ynamasa yaxshi, 4200 yaxshi o'ynaydigan menimcha yo'q. 7, 4900, balansimiz deyarli qaytdi. 8, 5900, 6000 balans. Вообще четкий. Ko'ryapsizlarmi? 1900 dan 6000 balans qilib oldim judayam tez. Xo'p, sapyor ham o'ynashni maslahat beraman. Albatta, vaqti-vaqti bilan karash ham o'ynab turinglar. Balansni ko'tarmakka judayam yaxshi. Kelsam ochib turinglar. O'zini vaqti bo'ladi hammasini. Vaqtini topsalar, hammasi yaxshi beradi. Xo'p, bizlar qimmatroq кейс ochishga harakat qilib ko'ramiz. Endi Lamborghinimi yo mana Suprani ochib ko'ramiz. Xo'p, Supra ochib ko'ramiz. Normal narsa berar. Endi давай 3 talik 6000 ga gaz, bari balans tikamiz. Xo'p, no risk no Ferrari, no risk no Supra deydi-yu. Xo'p. Bitta yaxshimi? Yo'q. 3700 чё-то 2300 ga yeb qo'ydik. Bitta-bitta ochamiz. Endi boshqa ilojim yo'q. Bitta-bitta ochishga majburmiz. Xo'p, yaxshi. 4000 Bugatti, вообще четкий. Xo'p, 6000 yana balansimiz qaytib berdi. Yana bitta ochib ko'ramiz. Nimalar berar ekan, nimalar berar ekan, ko'raylik chiqqani. Xo'p. 2000 dan ziyod bo'lsa yaxshi bu desam ham mayli, 2000 dan ziyod ekan. Xo'p, yana bitta ochib ko'ramiz. Mana 10 000likdan bitta tushsa bo'ldi, yetadi bizlarga balansimiz. Xo'p, minus bu 600 lik ham narsa tushadimi? 2000 ga ochyapmiz. Yana bitta ochib ko'ramiz. Давайте. Давай, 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 давай. Xo'sh. Nimalar tushar ekan? Bu yaxshimi, yomonmi? 2000 dan baland bo'lsa, o, вообще четкий, 2900. Yaxshi, valla yaxshi, yaxshi, juda ham yaxshi. Xo'p, albatta кейс ochishlar maslahat berib qolaman. Yaxshi. 5000 mi? Вообще четкий. 9000 balans, yana bitta ochib ko'ramiz. Bir kattaroq narsa bermagancha ochib ko'raveramiz. Ko'proq ochsalar, ko'proq shans bo'ladi. Shuning uchun ko'proq ochishlarni maslahat berib qolaman. Albatta, sal ehtiyotroq ham bo'lasizlar. 20% albatta kommunal promokod ishlash esdan chiqmasin. Telegram kanaliga o'tib qo'yamiz. U yerda har kuni tekin promokodlar tarqataman. Вообще четкий. Vau, 14 000 balansimiz 21 000 bo'lib ketdi menimcha. Endi 100 chiqaramiz. Qancha 100 chiqar ekan? Har kuni promokodlar tashlab boraman. Telegram kanal video описание sida yoki kommentariyasida, qiynalib yurmaysizlar. Shunda kommentariyaga tushasizlar. Qadab qo'ygan bo'laman. Bemalol chiqarsanglar bo'ladi. Xo'p, to'g'ri o'tib ketsanglar bo'ladi Telegram kanaliga. Выход bosib, qancha bar balans chiqaramiz? 21 mingni chiqaramiz. Hop, 21 ming qancha bo'lar ekan? 16 200, 660, 17 100 bo'ladigan. Вообще judayam arzon pul, arzonga 17 100 oldik. Taxminan bu 2,5 million so'mlik narsa. Xo'p, личный kabinetda ko'rsataman. Bu yerda 2000 qolibdi, mayli. Личный kabinetda ko'rsataman. 100 chiqarmagansizlar desanglar, mana chiqarib qo'yibman. 21 ming, 8100 lar. Ko'p 100 chiqarganman men, 18 000. Ko'rishinglar mumkin bemalol. Hammaga xayr.